Asad polvon kimga chiqadi ekan? Allohu akbar. Dialogda. Asadilla polvon. Mana chiqdi. Belovni beringizlar. Endi joqda turgan belovlarni beringizlar o sudyalarga. Belingizlarni baylab olinglar. Xolos kimga? Asad polvon G'ayrat polvon bilan tushadi hozir. O'g'il jatasiku. O'g'il otag'i endi qanday bo'ldi? G'ayrat polvonga hozir Asad polvon chiqyapti mana. Ancha bir demading. G'ayrat polvon. Kurash bityapti. Bosatirmani bosing. Asad polvon Toshkentdan ikkala polvonga 3000 so'm. Ay yasha. Pul bormi, ha? Alloh. Umr bersin. Siyaz nochor bo'lyapti. Adashib ketmang. Asadilla polvon bilan G'ayrat polvonni ikkoviga 3000 so'm. Bir aka, bu yoqda. Qanotbek, salomat bo'ling. Hammaga salom ayting. Densovlar yaxshimi? Atalgan hurmatli o'rtoqlar, chekkadan qasddan bo'lsam chiqib olishib kurash ko'rib beringizlar, ko'rsatib beringizlar kurash. Siyaz nachar bo'lyapti-da, biroz uzilib qolgan bo'lsa. Biroq kimlargadir yaxshi, kimgadir nachar bo'lyapti-da. Sudyalar o'rtaga solingizlar polvonlarni, qolib ketmaysin. Ana, mana bu yerda yana bitta katta polvonlar kurash ketyapti mana. Mana, tarama-taraf bo'lib mana. Qo'y bolani va yiqitgandi bu do'sti. Hay hay hay. Polvon. Mashina bo'ladi. Hay hay. Yashangiz. Barakalla. Rostdan Muqtiyat polvon vatandoshini yig'itib jengishga ilashdi. Umr bersin Muqtiyat polvon, Muqtiyat polvonni qaygasini beringizlar. Muros soyildan kelgan Muqtiyat polvon o'z vatandoshini yig'itib marasini olib o'tiradi. Barakalla Muqtiyat polvon. Talabkor bo'lsa chiqaveringizlar. Murosdan kelgan Muqtiyat polvon. Alloh rozi bo'lsin. Qo'yasizlar mana. Ana bu bunisini ham yiqitdi. Qo'yasizlar. Ikrom qilyotadi, ikrom qilyotadi. Kelgan mehmonlarni. Ana. To'y bolani do'sti hozir ikkinchisini ham yiqitdi. Barakalla. Harakat qilingizlar. To'y bolani bobosi ham mana charchagani yo'q xudo xohlasa. Xudo charchadi. Bollar bor, Viloyat charchatmaydi. Bollar bor, odamlar. Bollar yilmay saqlab turmayapti. Barakalla. To'y bollar cho'ng yetib qo'shilsin. Bollar qadashlar to'ylar bersin. Ha, oldim, tog'a polni oldim mana. Bo'ldi, o'tingizlar. Sudyalar, xizmat qilingizlar, sudyalar. Polvonlar kel solingizlar, o'rta stop ketib o'tadi. Mana bir tushir. O'rtaroqqa, polvonlar o'rtaroqqa olib kelinglar. Sudyalar, o'rtaroqqa olib kelib solingizlar. O'rtadan odam kam, o'rtadan qolib keling. Endi badan qizig'anda to'xtab qolyapti. Aybekadan bo'lsa kerak G'ayrat polvon, ha? Mahmud polvonning o'g'lida. Эки палван. Мыкты палван Мурастан, Разактан Мелис палван. Экөөсү 1,5 миң. Кыргыз валютасы. Баракелде. Той башчылар, Алла ыраазы болсун. Тоюңуздарга тойлор улансын, пулуңуздарга пулдар улансын. Туугандарга тууганыңыздын элиге элик кошулсун дайым. Тоюңуздар ийгиликтүү өтсүн. Суда жакшылап бир алдырып коюңуздар палвандарды. Harakat qilinglar, palvonlar, harakat qilinglar. Ortani ko'paytiringlar, orta ko'mayib ketdi. Ey. Harakat qilingizlar, palvonlar. Азыр 126 адам кирет. Voy, ikkisi desam oshib qoldi. No. Ha, hamma narsa. Orta kamayib ketmasin. Ha, Ортого кызып туруңуздар, судьялар. Очки bo'lmasa ko'z yaxshi ko'rinmayapti, jigar. Ana Iskandar palvon olibdi. Oo! Молодец, молодец. Кол барсаңыз берсин. Муктар палван. Жок, Шерикбай Баракелде. жок окшойт да. Мурас айынан келген атактуу палвандар бири Муктар палван. Омартыңыз берсин. Muhsin palvonga bir selka ustun. Nurqosim, Sherikboy ekanmikan? Sherikboy yo'q ekan, Sherikboy. Nurqosim ushlayinglar. Ha, Nurg'ozi bilan Sherikboy Bishkekda ekan, yo'q ekanlar. Murasdan келген Муктар палван өзүнүн атаандашын жеңип ийгиликке жетти. Атаандашы ошо мына чыга берсеңиздер болот. Bolat polvon bilyapman qayerdan. Kamol polvon. Bolat polvon degan ham kelganmi? Yo'q. Kelgan yo'q a? Kelgan yo'q ekan. Keldik. Qayrag'och yo'q, Qayrag'ochdan yo'q, bolalar kelgan yo'q. Yana solib keldi mana Sunnat doktordan yana 1000 so'm solib keldi, duo qilingizlar Sunnat. Ilahi amin. Sunnatlarni ham Xudoy taolam Amin. Xudoy to'ylarga yetkazsin. Кудай Таалам ушул колунан шыфа тарткан инсандар көп болгон болсун. Кудай Таалам ушул бактылуу карылыктарды Кудай Таала насип эткен болсун. Той той болуп, Кудай Таала насип этсин. Амин. Аллаху акбар. Бактылуу инсандардан болсун. Sen polvonga bir selka 500 so'm atarga solib qo'yavering polvonni. Bular Darxundan bular. Darxundan Yetti toshdan. Otlar otlari. Temirboy. Temirboy polvon Darxundan Muhsin polvonga talabgor bo'lib chiqdilar. Muhsin polvonga bir selka 500 so'm atalgan. Ikkalasini oldirib qo'ying. Жашасын. Булар экөө эми эң атактуу полвондордун бири. Жети таштан келген. Темирбой полвон, Бешкенттен Мухсин полвон. Баракалла. Harakat qilingizlar, G'ayrat polvon. Asatilla polvon, aq qo'lingizlardan. Xudoyim kuch quvvat bersin ko'ngilingizlarga degan. Ayt polvon, ayt beringlar, ayt. O'rtaga olib kiring, o'rtaga. Gap yo'q, gap yo'q, polvon, gap yo'q. Barakalla. Buni biz tushirib qo'yinglar, ha, beringlar. Ha. Oyog'idan, qara tog'idan tushirib qo'yinglar. Teparoqqa chiqaringlar. Polvonlar teparoqqa chiqaringlar. Temir polvon Jettashdan, Muhsin polvon Beshkentdan. Экөө бир серке. Үстү акчалай pullar bor. Bog'dan sotib oldim, ukasi keldimi deymanda, boya. Harakat qilingizlar polvonlar. Ketganda nima bo'ldi? Sizlarni ellar kutib turadi. Serka marab turadi. Ha, polvonlarni tomonini qarab turingizlar. Kerakli polvon biz uchun bular. Simurxon polvonlar Polvon bo'lsin. bilan dam olyapti. Alloh rozi bo'lsin polvonlardan. Asad polvon bilan bu ikkosi dam olyapti. Polvon ikkosi dam olyapti. Tartibingizlar Muhsin polvon. Temir polvon Jettashdan. Атақты polvonlarning biri bular, экөө тең. Shodmonjon So'piyev, Surgutdansiz, gap yo'q. Hammaga salom ayting, Surgutdagi birodarlarga. Aka ukalar hammasiga salom ayting. Tartibingizlar Muhsin polvon, yo kutib qoldi. Ha, O'rtani qilsangizlar, o'rtani. ketdi. Hop. Hay polvon. Ha. Ey yashangizlar. Молодец. Maşallah. Barakalla. Muhsin polvon yigilikka jetdi. Muhsin polvon serkasi. Vatandoshini jengib mana yigilikka jetdi. Omad bersin Muhsin polvon. Молодец. Serka ustida aqchalay siyli bor. Siylingiz qut bo'lsin Muhsin polvon. Omadingizni olaversin. Shu doim oti danqizni chiqarib yuravering. Yashang polvon, yashang. Talablar bo'lsa chiqaverasizlar Muhsin polvonga. Jettashdan bor edi polvonlar. Jettashdan, Uchbuloqdan, Darg'azdan bo'lgan polvonlar o'zi solingizlar o'rtaga. Keyin polvonlar qolib ketmasin. Qoch, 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 qoch. Ey! Ey, qoch. Aka polvon. Ha. Ketdi. Zo'r, gap yo'q. Молодец. Hali polvon. Çalmayacak, gitmeyecek. Real. Köpekler bundan çıkmadı. Bo'shatma, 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 bo'shatma. Yuqoriroqda olib beringlar. Рас, эки жактан келген polvonlar, meymanlar, armonga ketmangizlar. Yo'q, O'zbekistondan boshqa polvonlar yo'q. Voy, Murosdan keyin polvon qayerda qoldi? Chiqarmaysizlarmi o'rtaga polvonni? Chiqaringizlar. Ya? Murosdan kelgan Muxtor polvon. Muxtor polvonni o'rtaga chiqaringizlar. Muxtor polvon vatandoshi bormi? Chiqaringizlar. Polvonni o'rtaga chiqaringizlar, talablar bo'lsa chiqaringizlar. Solingizlar o'rtaga. O'rta ushlab ketdi shu polvonni. Ellar tomosha qilsin. Tomosha qilamizlar kelgan el polvonlarni. Chiqaringizlar siz bo'lsin. Ketdi. Kurash yo'q, polvon. Qayrat polvon, Asad polvon. Bu polvonlar Chiqaringizlar. juda chiroyli kurash. Shu polvon chiqaringizlar. Muxtor polvon chiqaringizlar. Biroq Tojikistondan kelgan, O'zbekistondan kelgan polvonlar bor bo'lsa chiqaringizlar, yo qolmadimi nima? Ulardan bormi? O'rtaga chiqaringlar javlon, bormi ulardan? Boshqalarni so'ravering. Hasanboy, svetini o'chirib oling. Batareya ketmaydi. Yo'q, Hasan polvon kelgan yo'q. Hasanchi-ku taksim bilan o'ra shekilli. O'shkan Bishkekka ketgan shekilli zakazga. Yo'q, Hasan polvon kelgan yo'q. Sudyalar qizitingizlar o'rtani. Sudyalar. Ellerning so'ralishi bo'yicha. Allah Allah Allah. Barakalla. Молодец, juda Asadullah chiroyli. polvon, G'ayrat polvon. Omardingizlar bo'lsin. Ikki polvon o'zg'a. Rahmat, rahmat. Polvon, rahmat. G'ayrat polvonni ma'nasini beringizlar. G'ayrat Yigitga jetdi. polvon, G'ayrat Asad polvon. polvon ikkovsi do'stda ular. Молодец. 3000 so'm. Yashangizlar. G'ayrat polvonni ma'nasini beringizlar. Rahmat o'g'lim. Yashang, G'ayrat polvon. Omardingiz bo'lsin. Halol. Barakalla. Atoqli Mahmud polvon o'g'li G'ayrat polvon. Atasının yolunu yollab, mana cho'ng yigitlarga yetyapti G'ayrat polvon. Ishingizga iyilik, o'zingizga den sog'lik. Xayrli bo'lsin, doimo shunday dong'il chiqib yuraversin. Polvonlar ishlangizlar. Sudyalar ishlangizlar. Chiqaringizlar ikki yoqdan kelgan polvonlarni. Sudyalar. Salomat bo'lingizlar, Surgutdagilar, salomat bo'lingizlar. To'ychilar sudya. Yo'q, Qayrog'ochdan Shodmon bizga bola kelgan yo'q. O, to'y bolani do'sti yana kim bilan tushyapti? Otingiz kim? Muxtibek polvon Murosdan. Muhsin polvon. Молодец. Ikkala polvonga bir televizor. Maşallah. Sol. Jig'it, to'yashlar jig'itdi. Bo'ldi. Biz jig'it ham vaziyatga chiqdi mana. Barakalla, tashqallar. Ko'ngil to'q bo'ldi endi. YouTube'ga chiqavi? To'g'ri o'g'lim. Kanalga подписка qilsa qildingmi? Meni kanalimga подписка qildingmi? Nima degan? Mana. Ko'rsating. Мурастан келген Мыкты палбан менен Бишкектен Муксут палбанга мына экөөгө бир түстүү тилеги зор. O. Экөөнүн салымы. Boshqa kurashlar ham bor, Beshkentda bo'lgan kurashlar bor. Муксут палбан, Муксут палбанды жакшыраак алдырып коюң. Экөөнүн салымы, бир түстүү тилеги зор. Тойбашылар мына мында. Баракалла, тойбашылар. Сиздерге Кудай таалам Kurash Beshkent deb qo'ygan bo'lsam kerak. Ишиңиздерге Hozir uni olgin, anan men өзүңүздөргө ko'rsatib подписка qilib berasiz. Mana jigar, mana shogird bolalar, mana shogird bolalar. Молодец. Судьялар, иштеңиздер. Палбандар да көп салыңыздар. Күнү шептетип атат. Убагыбыз кыска. Салымыбыз көп. Mana Muhsin polvon. Xudoyorxonni marasi ko'p, salimi ko'p. Mirqosim polvon, bularni tanishtirib qo'ying. Margunchi polvonga bir Murosdan Miqtibek polvon, Murosdan. Murasdan Muxtibek polvon, Beshkentdan Muhsin polvon. Voqa qo'ydim. Белоолордон бериңиздер судьяларга. Эки жакка алып кеткен палбандар, белоолорду бериңиздер. Оюн кылабыз. Болду, Муктибек. Күрөш кылабыз, тамаша кылабыз. Video. Жакшылап алдырып коюңуздар эки палбанга. Түстүү тилегибиз бар эки палбанга. Муктибек палбан менен Мухсин палбан. Murosdan ham yaxshi bolalar chiqadi ekan. Xudo xohlasa. Oqqamoqdan Suvoqatbek, Abdurash polvon, Burjon polvonlar bor. Qanchadan yaxshi polvonlar chiqqan. Bolachalar solib qo'yinglar, bolachalarni. Yaxshilab. Ana, Qirg'izistonning Ketdi. kelajagi. Va to'y bolani ovoz chiqib yig'ibdi endi do'stlar. To'y bolani do'stini, to'y bolani ovoz chiqib yig'ibdi. To'y boshi jig'ibdi. To'y boshi nomor kelgan. To'yga jig'ibdi. Ha, mana sal chekaraga turib, yana tomosha qilsin. O. Ana G'ayrat polvon bilan Qovul polvon. Mana hurmatli o'rtoqlar, G'ayrat polvon, eng katta polvonimizdan mana Muhsin polvon. Beshkentdan G'ayrat polvon yuqori zonadan, Qovul. Ha, Qovul polvon. Ikkala polvonga bir qo'y usti 5000. Ikkalasi final. Maşallah. Allohu akbar. Mana bir ginani ham qo'shdik. Ana Qaysining nomard bo'lsa, final. Kurashiy tanasi ikkalaniki, всё. Final. Qaysining nomard bo'lsa. Salomat bo'lingizlar, Moskvada aylagan hammaga salom aytingizlar. Tinch bo'lingizlar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, to'ylarda ko'rishaylik ilohim. Ben mikrofonni ham qarang qo'yapti, haftasi. Mikrofonni chiqmayapti hozir. Hurmatli o'rtoqlar, mana Qovul polvon mana Beshkentda hozirgi eng katta polvonlardan biri. Mahmud polvon o'g'li G'ayrat polvon. Bu ham shu Laylayvani eng katta polvonlardan biri. Ikkalasiga bir qo'y, usti 5000 yana bir gilam bo'ldi. Halol olib berasizlar polvonni. Halol bo'lsin. Muhsin polvon harakat qiling. Iqbol ma'lum sizga nima bir masxaravozlik bor de, yiqilgan odamni yana olsin deysiz. O'zingiz keling, o'zingiz qarz turibsiz. Sizga ham priz tashib taqirtiraman hozir. Iqbol ma'lum. Gap yo'q. Bir qo'y, bir gilam 5000 so'm pul ataldi bu. Xoli polvon bilan G'ayrat polvonga. Bo'lish chekroq turing, bo'lish. Bularni harakat qilinglar polvonlar. Iqboljon. Harakat qiling. Shu bugundan dars o'tayotgan bo'lsangiz yangi yil kuni, oshni sizlarga gap yo'q lekin, malades. Assalomu alaykum birodarlar. Mana shu bugungi kunda, mana ulug' ayam kunlarda mana polvonlar to'y beryapti. To'y bo'lasini Alloh subhanahu va taolo umrini uzun qilsin, rizqini baland qilsin, bovalardek, otalardek polvon qilsin, elga yurtga xizmatkor qilsin, parvardigor ham to'yga baraka bersin, qilgan xayr ehsonlardan bitgan yetti pushti ota-onalarning ruhlarini shod aylasin. Parvardigor ham shu manzil makonga fayz baraka bersin, maqsad tilaklariga yetsin, ikki dunyosini obod qilsin. Allohu akbar. Rahmat. Allohu akbar. Yashang. Yo'q birodarlar. Hoji Rahmat. Rahmat. Ana harakat qilinglar, polvonlar harakat qilinglar. Mana shu 3 par polvonlar bir eshigingizdan chiqadi. Boshqa yo'qmi? Tek tashqarida o'tirgani yo'qmi boshqa? Yo'q. Mana shu polvonlarni bir harakat qilinglar. Endi sizlarni qarab turibdi. Muhsin polvon harakat qiling. Hammasi yaxshi Iqboljon ma'lum. Hammasi yaxshi zakon. Mana Mirqosim polvon. Beshkent. Deputat. Beshkent olg'a xudo xolasa. Polvonlar harakat qiling. Beshkentda to'y mana xudo xolasa. Muhsinlarga televizor qo'yilgan, muhsinlarga. Muhsinlarga televizor qo'yilgan. Shu mana shu turgan qovul polvon emas bunovida. Shu boshqasini ko'rsatyapman. Bir qarangizlarchi. G'ayrat polvonni ikkosini otma bu yerdan bir. Alaykum assalom. Sankt-Peterburgdagilarga, universitetdagilarga hammaga salom aytingizlar. Eson-omon oilangizlarga, ota-onangizlarni Oilangizni oldiga eson omon ishlab kelingizlar. Qanaqa to'ylarni qilingizlar, kurashlarni qilingizlar ular. Ko'ramash to'yxonadan 1000 so'm berildi. Yashang Abuxon. Yashang. Harakat qilingizlar, Muhsin polvon, harakat qiling uka. Ha. U polvonlar siz oldingizda juda nima bular hali, opiti yo'q. Harakat qiling polvon. O, Amerikadan salom. Va alaykum assalom. Xuddi xudash. Xuddi andir hamma o'zida. Yashang, ana endi o'ziga kerak. Va alaykum salom. O, Polvonlar harakat qilingizlar. Yo'qroq solingizlar, yo'qroq. Polvonlarni ko'p yaqinlashmangizlar bir-biriga. Abdulloh, Joy katta. Polvon qoching. Boris qoching. Batara polvon. Jovushvoqla, jovush. Qochmoqla. Qizi berdim, dog'i cho'zilib ketyapti. O'zlari qolmayapti. Muhsin polvonlar kim qarayotadi? Sudyalar. Qarangizlar bu yoqlarni. Bo'lsa belgi qisqartingizlar. Polvonlar ham ancha so'gishib qoldi. O'rtada ham so'gib qoldi. Bir qasam polvon, yaxshi oldirib qo'ying polvon. Bo'lsa belgini qisqartingizlar. Vaqt ketyapti. Harakat qilingizlar sudyalar. Bularni ustiga 500 so'm, 500 so'm. Kirasiga. Kirasiga 500 so'm. Taqingizlar Muhsin polvon. Durust yuravermaysizlar. Harakat qilingizlar. El kutib turadi. Chap o'pkasiga chiqqasi. Harakat qilingizlar. Murod polvon Qayroshdanmi? Murod polvon bir kelingchi bir o'rtaga. Solimingizni olib keting. Solimingizni olib keting, solimingizni baqa keling. Olmasang yo'q. Sen kurash oldirmaymiz. Mana Qayroshdan Murod polvon. Ular ham o'z davrida juda katta polvon bo'lganlar. Keling Murod polvon. Yo'q, kim? Ana, o'rtadan kel. Yaxshi berasan. Keling polvon, bak keling. Hali kelinchi mana oldiga barakat qil. Keling Murod polvon. Keling. Qayrosh katta polvonlardan Murod polvon mana. Solim ber, solimingizni olib keting, solimingizni. Solimingizni. Solim beradi sizga. O'ting solim. Hurmatingiz bor ekan. Murod polvon, Qayrag'och katta polvonlardan. Alloh rozi bo'lsin. Yo'q, vertolyot polvon bu Mahmud polvon vertolyot polvon deb nom chiqargan. Rahmat, Murod. Bu Murod polvon, Mahmud polvon boshqa odam. Oling, oling, rahmat. Duo qilib qo'ygan bolalar. Ko'tarib aylantirganlar, shuning uchun shunday deganlar. Allohu Alloh, rahmat. Dede umri qidirdek barakalla Murod polvon. Omortimiz bersin. Yo'q, turib tur. Tika turib tur. Qarma. Qarma. Tay emas, qo'y, qo'y. Bir qo'y, bir gilam, bir 5000 so'm. Yashang Palvonlar baxtli. harakat qilinglar. Mana shu 3 palga qarab qoldik. Elni ko'p pisirib qo'ymangizlar palvon. Harakat qilinglar. Qovul polvon, G'ayrat polvon, Muhsin polvon, Margunchi polvon. Harakat qilinglar. Bek polvon. Bek polvon. Harakat qilinglar polvonlar. Sudramangizlar, sudramangizlar, elni ham pisirib qo'ymangizlar. Akkas qarakas bari sizga qarab turadi. Ketdi. Hop. O'tir. Bo'lmadi bularni. Yana bo'shashib qoldi. Harakat qilinglar polvonlar. Barakalla. Kuch quvvat bersin Xudoy taolo. Qovul polvon, G'ayrat polvon, harakat qilingizlar. Harakat qilingizlar, polvonlar harakat qilingizlar. Turmangizlar, elni kutirib qo'ymangizlar, Muhsin polvon, harakat qiling. Harakat qilinglar polvonlar. Bari sizga qarab turamiz. Mirqosim, ha, harakat qildingizlar polvonlar, ha, o'tirib Sudyalar, ishlangizlar, sudyalar. Ko'kka ishlab ketyapti. Yashangizlar, yashangizlar. Yo'q, mashina hoji kurashga tushganlar yo'q. Murat aka Muqis polvon, torting. Harakat qilingizlar. Muhsin polvon, harakat qiling. G'ayrat polvon, Qol polvon, harakat qilingizlar. Qani gruppangiz? Bularniki kim bu? Sizga. Mandaf. Harakat qil. Qo'y Mandaf. Судьялар иштеп бериңиздер энди. Күнөө иштеп кетип атат. Harakat qilingizlar, polvonlar harakat qilingizlar, mana shu 3 par qoldi. Harakat qilingizlar endi. Uzoq turolmaysizlar endi elga qarab. Harakat qilingizlar, yo oqlik, yo baxtlik. Kurash shunday bo'lishi kerak o'rtoqlar. Yo senga beradi, yo unga beradi. Jondosh, harakat qilingizlar polvonlar. Allohdan tilab harakat qilish kerak polvon. Lekin 153 ta yetkazib qo'ying, akalar. Yiqilsangizlar yer ko'taradi, hech qanday chatog'i yo'q kurashda. Endi kutirmangizlar endi. Muhsin tortaq. Taqinglar faqat polvonlar, ya. Haydangizlar. Ha, Muhsin polvon. Hayda, hayda. Alaykum assalom O'zbekistonga. Ha. Ha, bismillah. Ha, harakat qilinglar. Сүйлөшүңүздөр. Harakat qilinglar. Muhsin harakat qil. Haydangizlar. Chiqar polvonni. Tortishmaydi, polvonlar tortishmaydi. Belvonni ushlangizlar. Belvonni yaxshi ushlangiz. Ha, bismillah. Haydangizlar. Ketdi. Ha, bu rost polvon. Harakat qiling sizlar uka. Hayda. Ha, mayli, bular o'zi juda bir-biriga par ekan. Juda chiroyli tushyaptilar hozir mana. Bosh anchadan burun hozir mana berolarni to'g'rilab oldilar, xudo xohlasa almashtirib. Endi natija chiqadi xudo xohlasa. O'sha unisi jam, unisi jiltadi xudo xohlasa. Ketdi bismillah. Tart. Hey, qo'lini ushlab Muhsin polvonlar Iskandar. Ya. Құрматыңыздар палуандарды. Судьялар. Әрі болыңыздар. Көпке кетіп отыр. Harakat qilinglar polvonlar. Tortingizlar, tortingizlar bir. Hadi. Shuncha yerga qisib qo'ymangizlar, harakat qilingizlar. Qara Muhsin. Muhsin miqti. Bir xil ekan. Ikkalasi ham katta polvon ekan bular. Ha, qarang. Baholi Nurjonlar bilan kelib yurardi. Nurjon, Bijan. Harakat qilingizlar, men. Polvon harakat qilingizlar. Apka, Nabixonni apka, Nabixonni, Nabixonni apka. Muqtibek polvon Muhsin polvonni yiqitdi. O'zi juda yaqin olin, zo'r olinyapti. Mana Ho'ja aka. Siz o'lishingizni bilmay xolos. Nima Muhsin? Yiqitdi bu vafot. Qanchaga? Barakalla. Yuqoriga soling, polvon yuqoriga soling bilan. Yuqoriga. Yuqoriga soling, yuqoriga. O'rtaga soling, o'rtaga hamma ko'radigan bo'lsin. Polvon, polvon, o'rtaga solingizlar. Bu joy eski bu. Nimaga? Muqtiga bormi? Manalardan Barakalla. Muqish polvon men Muhsin polvon. Narigi parga soling. Zamon soling narigi parga. O'sha ikki par qoldiring. Soling, soling. To'g'ri. Ya. Voy Nabixon, ber, polvonni boqadi. Nabaka, молодец. Siz o'g'lingiz bu. Mana Ol polvon, G'ayrat polvon. Bu ikkalasi ham juda katta taniqli polvonlar. Mana bu solingizlar shu bolalarni tezroq. O'rtaga soling. Oldiringizda, oldiringizda kes polvonlar hamma shuncha yerga qarab o'tirish kerak. Ya. Kelingizlar polvonlar endi. Zo'r bo'lyapti. Gap yo'q. Harakatingizlar polvonlar. Kurashda bo'lsa kelsangizlar bo'ladi. O'zbekistondan polvonlar ko'p keladi, Tojikistondan ko'p keladi. G'ayrat polvon. Harakat qilingizlar, qor polvonlar. G'ayrat polvon. Harakat qilingizlar endi. Sizlardan qarab turadi. Kelib qarab qoldi sizlarni ham. Kelib bir mehmon bo'lib kurasha olib Qirg'izistonni tabiatini, manzarasini ko'rib tomoshalab ketasizlar. O'zbekistondan kelingizlar. Mana shu kanalga podpisatsiya qilib tursangizlar, kurash bo'lishini 2-3 kun oldin reklama qilamiz. Qarang qilsa polvonlar endi. Belovimizni qisqartib qo'ydi. Sizlarga ham rahmat, поддержка da o'tirganingiz uchun. Haydangizlar. Kanalni Bismillah. rivojlanishiga hissangizlarni qo'shasizlar degan umiddaman, Xudo xohlasa inshaalloh. Qol polvon, G'ayrat polvon, harakat qilinglar. Yo'q, O'zbekistonlik Zohid degan polvon tanimayman. G'ayrat, harakat qilingizlar, qovul polvon. Harakat qilingizlar, ikkalangizlar qarab turibdi. Ana shu bolani yaxshi taniyman. Ko'p marta keldi bizga kurashga. Zaynobiddin degan. Men Zaynobiddin ukasi, ularning sheriklari, jiyanlari olib kelib keladi. Harakat qilingizlar, 5 minut vaqt o'tkazing. Bitta qo'y bosh sovrin, bitta gilam, keyin 5000 so'mni dollarga hisoblasak 60 dollar. Shuni hisoblab oling, qancha bo'ladi? Bularga tushamiz deydi. Bular eko. Sudya, qarangizlar. Sudyalar, qarangizlar. Ko'p ishlab ketyapti. Nima bo'ldi? Bular bularga tushamiz deydi. Kim kimga tushadi? Menga qarang, bu ikkalasi final bo'lyapti. Tek qo'ying bu ikkalasini. Bu ikkalasini oldirib qo'ying. Qizimmi sizlar? Kurash nima? Maslahatmi sizlarga? Ha, haydangizlar. Ya final ularniki. To'g'ri. Eng katta marrani ikkala polvonga qo'yib o'tiribdi biza. Ya, Bu o'yinda. Buni olaversin buni. Xohlasa yiqishsin, xohlasa yiqishmasin. Umidjon polvon yiqilib qoldi. O'zbekistonlikmi? Ikki par qoldi. Ikkalangga man aytib qo'y ikkala polvonga. Ajratish yo'q. Nolda ajraladigan bo'lsang ham, qo'y ham, pul ham, gilam ham olmaysan, aytib qo'y. Ana, Elga tomosha ko'rsat ikkalangga. ne gap yo'q. Polvon bo'lsang agar. Narsaga tushma narsaga. To'y boshlar ham bersa o'sha. Harakat qilsa polvonlar. Polvon. Muhsinni yiqishgan polvonga. Mana kimdan bo'lsa, o'zingizdan bo'lsa ham chiqib mana olishaversin. Asosan mana qovul polvon bilan bularni olishtiringizlar, davay. Murosdan kelgan 2000 so'm, 2000 so'm olim. 2000 so'm. Miqti polvonga 2000 so'm oldi olim. Muhsin polvon chapdi. Miqish polvon Final bo'lyapti mana. Muhsin polvon bilan G'ayrat polvon. Kurash Qirg'izistonda bo'lyapti. Qirg'iziston degan respublikada, Qirg'iziston degan mamlakatda bo'lyapti. Bilasizlar, Qirg'iziston. Harakat qilingizlar, G'ayrat polvon, qovul polvon, harakat qilingizlar ukalar. Qarangizlar, shunchalik sizlar kutib turadi. Mıqtıbek polvon chiqaringizlar. 2000 so'm atalgan. Qirg'iziston alg'a. Beshkent alg'a. Harakat qilinglar, Qovul polvon, G'ayrat polvon. Harakat qilinglar, yo'qli yo baqli, davay. Ikkalangga ham gap shu aytib qo'y. Bismillah. Do'g'an jig'ildiz. Жок, ол баягы тажик менен ажырашып кетти. Ошону менен токтолду. Ошону салып коюң бар камера. Жок, адвокаттар олар өздөрү сүйлөп айтып атат. Жок, Бешкент берет окшойт. Олар аны көп да Бешкент. Yo'q. Илдей өтсөм түшө берет. Mirqosimmi? Deputat do'stim, ey. Mirqosim polvon chiqdi. Bir qo'shar qo'yingizlar Mirqosim polvonga. Eski polvonlarimizdan mana bir Qosim polvon ekanlar. Faoliyatga chiqdi mana. Mana uni kurash deydilar. Alloh akbar. Qo'llarni oldirib qo'ying. Qosim polvon bu o'z davrida ham juda katta polvon bo'lgan. Do'stim bu, do'stim. Qo'l solimi 2. Yaqin og'aynim. Yergilikli kengashning deputati hozir. Qosim bilan Nabi polvonni ikkalasini solimiga yana 1000 so'm qo'shildi. 3000 so'm bo'ldi. Barakalla, to'yboshlar, to'y barakalla. Barakalla. To'y bersangizlar shunday. To'yboshlarga to'y beringizlar. Sizga harakat qilinglar mehmon bo'llar. Qarang. Yiqishmasa ularga pul yo'q aytib qo'y. Ana. Harakat qilinglar. G'ayrat polvon, Qovul polvon, harakat qilinglar sizga qarab turib. Harakat qilinglar. Mirqosim men bir ko'rdim. Qovul harakat qilinglar. O'ylayverma bir-biringni. Mirqosim orqasidan Polvon aka. Polvon aka, bularni bir tanishtiringchi. Mixti polvon Maqsaddan, Ya, Muratdan. Murasdan, Margundan. Mirqosim. Mirqosim polvon Beshkendan. Yashangizlar polvonlar. Xudo omadingiz bilan bersin. Harakat qilinglar ikkala katta polvon. Mana Mirqosim polvon. Yotib olasiz, yotib olasiz. Zaqla oldirib qo'yingizlar, судьялар. Mirqosim polvon menen Mixtibek polvon. O'kun salmi 3000 so'm qirg'iz valyutasi. Barakalla, to'yboshlar. Mixtibek polvon bilan Mirqosim polvon. Harakat qilingizlar. Qovul polvon, G'ayrat polvon, harakat qilinglar. Endi nazardan qolyapman ikkalang katta polvonsan. Tarting Mirqosim polvon. Ana, Mirqosim polvon tortib o'tadi. Harakat qilinglar, Qovul polvon, harakat qilingizlar. Mirqosim polvon tarting. Ha, ketdi. Ha. Ha. Yana dag'i. Harakat qilin. Ha, ketdi. Bismillah. Hoppa ya. Ya polvon Mirqosim polvon bo'lasiz. Qo'l yetkazib bo'lasiz. Qo'lini qo'yib turganman mana. Kamol polvon. Iya. Ya shularni qarab tursanglar, ya. Alinglar, Kamol polvon. Kunduz tashlab qoldi. Mana. Haqiqiy polvon mana Miqdibek polvon bilan Mirqosim polvon mana harakat qilgan ana. Shu gap yo'q. Hacı bularni ajrataylik. Qo'y. G'ayrat polvon. Kurashib bitirdilarda. Ha. Ikkalasi rozimikan? 5 so'm 5 so'm berib qo'ying. Ham kim? Shukron ajratib qo'yinglar. Bo'ldi, o'tiringlar joyiga. Bosamiz. Narg'lar kucha qo'yib. Zamoningiz. Ha, rozi bo'linglar endi. Kurash bitdi sizlar, shu. O'tiringizlar. O'tiravringlar. Tushib yeringizlar, solib qo'shingizlardan bitta solingizlar shularni. Yana qarangizlar, biza qarayaptik o'zimiz o'rtoqlar. Sizlar inson nima qilib turingizlar? Qo'shingizlar. Ha. Nimasini qo'shadi? 500 so'm berib topmoq oson emas hozir, tushundingizlarmi? Mehnatdan yig'ilingizlar. Kutib qoldi. To'y kutib qoldi polvonlarni. Ha, pulga qaramay. Abriga qarang. Ha dengizlar endi. Ha Muhsin. Ana Ikki bor qoldi. Harakat qilinglar. Hacı bu. Mana. Mana xo'ja aka, Hurmatli polvonlar, eski polvonlar qarang harakatni qotiryapti. Qayrat polvon bilan Qovul polvon sizlarga finalda kurash ekan. Halol bular. Sizlarga shuncha 1 soat qaradik. Dog'im 5 minut vaqt. Shamon bo'lib qoldi. 5 dan o'tdi soatdan. Kun qisqa. Xafa bo'lishlar 5 minutda olsangizlar, oldingizlar, olsangizlar, men shu yerdan to'yxonani berganiga rozi bo'lib ketaverasizlar. To'g'ri. Qarab turing, o'zingiz qarab turing. Bir qo'shoqlar chalib qo'yinglar. 5 minut qarab turing. Minutdan qarab qo'yinglar. To'ppa to'g'ri. Kamol polvon to'g'ri so'yladi. Miqdibek endi hayshosiga sekin yo'l beradi, xudo xolasa. Muratiga. Молодец. Ya, juda chiroyli bo'ladi. Juda chiroyli bo'ladi. Ya. Kepsaraga endi mehmon o'tirib. Ko'rsatib o'ting endi. Mirqosim polvon, Miqdibek polvon harakat Mana qilinglar. bu oq sochli 50 ga kirdi. Mirqosim polvon. Oldinga sizlar qarab turadi. Ko'z qarab. Bor. Miqdibek yoshi qanchada? Harakat qilinglar. Ha? Ha, G'ayrat polvon. Qol polvon, harakat qilinglar polvonlar. Qaranglar, Kamol polvon oyoqdan. Tartibda endi. Qani? Bismillah. Tortingizlar. Shuncha qarab turadi. Ha, degina. 5 o'tdi sizlar ikki o'ylagan. Harakat qiling. Baxtiyor polvon yo'q, Baxtiyor polvon bilasizlar-ku, 2 minut yo 1,5 minut kurash tushadi. Shuni beloni shularni ko'taradi, tashlaydi. Yo oqlik, yo baxlik. Kamol polvon oldiring, oldiring, vaqt ketyapti, oldiring. Ha, vaqt ketyapti. Oldiring aka. Var bundan kelgan Miqdibek polvon harakat qiling. Beshkentda Muhsin polvon, Mirqosim polvon. Ha. Bismillah, haydangizlar. Ketdi. Mardonchik. Like bosamiz. Like. Подписаться. Поделиться. Ha, ketdi. Bismillah, ha. Mana, mana Mirqosim, qora kiyimdagi Mirqosim 52 kirdi. Men bilan teng. Katta mara shularniki 76-yilgi bu bola. Mana. Ko'rdinglarmi? Ikkovniki mana shu eng katta mara shularniki bo'lgan. Eng katta polvonlarimiz ham shular hozir. Ha, qayerda? Ha, Muxtor polvon. Ana, hayda ketdi, ha. Mirqosim bos, tort qo'l yetkaz. Mirqosim, yonbos. Mirqosim, xolos. Молодец. Muxtibek polvon Ayasha jig'ilib berdi o'sha yerda. Молодец Muxtibek. Alloh rozi bo'lsin. Молодец. Yashang polvon, yashang. Eyvallah. Muxtibek Qasim polvon. Yigitga ketdi. Mirqosim polvonning marosimlaringizda 3000 so'm. Mana senga qovul, mana senga Muhsin polvon. Kurash bilan bo'ladi. Tortmaysanmi? Tortmaysanmi? Iya. Barakalla. Mirqosim polvon, o'm ortingizda bersin. Rahmat, rahmat polvon. O'tiring dam oling. Молодец bo'lish. Vaqt bo'ldimi, Muhammad polvon? 1 minutday. Bo'ldi. Bo'ldi. Последний шанс. Bo'ldi, bitta soning bo'ldi. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa yo'q. Mashrabjon, Mashrabjon. Do'stim Mirqosim, do'stim orqasidan chiqadi dedim, Biroq Mirqosim xudoga yig'ibdi. Mana. Yashang, yashang. Alloh rozi bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Ha, ketdi. Haydangizlar. Hayrat polvon. Hayrat polvon. Ha, ketdi. Ha, ketdi, ketdi. Ha. Vur! Vur! Ha. Молодец. Молодец. Juda yaxshi, juda zo'r. O'm ortingizda bersin. Молодец. Rahmat polvon, rahmat. Barakalla. Bir boshda edi. Rahmat. Barakalla, barakalla. Bo'ldi. G'ayrat polvon, Mag'ayrat polvon marasini beringizlar. Hech qanday chatoq bo'lgan yo'q. Mag'ayrat polvon marasini bering. Suriyalar esa bo'ldi. Ha. Bir qo'yma beringizlar, 5000 so'm pul beringizlar. Yana bir gilam beringizlar, gilam. Boshda edi. Bir oyoqqa Top toza avval tushib aka. Hech qanday chatoq bo'lgan yo'q. Yelkang tur, yelkangni. Sen hech qanday nima bo'lgan sen to'liq tushding sen. Hech nima qilma o'g'lim. O'zi kerak joy. Qani shunlar duo qilingizlar munosabatlar. Amin. Alhamdulillah. Atamana va saqana va janna vala muslimin. Yaratgan Alloh subhanahu va taolo shu to'y berayotgan to'y boshchilarini Xudoy taolo niyat maqsadini qabul qilgan bo'lsin. Har bir basan qadamga Xudoy taolomizni yaxshiliklarga sebepchi bo'lgan bo'lsin. Qilayotgan toat ibodat duolarni Alloh subhanahu va taolo qabul qilgan bo'lsin. Umid bilan cho'ng o'tgan farzandlari Xudoy taolo ilmli, bilimli, cho'ng xizmatlarda ishlagan insonlardan bo'lib, tug'an tushganlarga xizmat qiladigan chaqan insonlardan bo'lsin. Baldariga da shunday guldiratib, dunguratib, tomosha to'ylar nasib qilgan bo'lsin. O'sha yerga qo'l ochib duo qilgan baringizlardan shunday to'ylarga jetsin. Amin. Allohu akbar. Baringizlar rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. To'y bolani bobosi, to'y bolani bobosi. Ha. Mana Yashangizdan sizlarga ham rahmat. Ko'p bola katta bo'lsin. Va kallashiga ham rahmat. Yashangizdan. Sizlarga ham rahmat. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik, yaxshi kunlarda ko'rishaylik mana. Xo'p, mayli. Bo'pti. Hammangizga rahmat. Hammangizga rahmat. Ha? Eng ko'pi 100 202 tami 203 ta bo'ldi.